Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Hozirgi dasturimizda nogiron havaskor rassom prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevni rasmlarini chizganini ko'rishingiz mumkin. Bunaqa rasmni qo'l oyog'i butun odamlar ham chizishga qiynaladi, menimcha shunchalik o'xshatib. Hozir o'zingiz ko'rib baho bering, yoqsa albatta like bosib qolishingizni kutib qolaman. Kanalimizga obuna bo'lishni ham unutmang. Qani boshladik. Barchaga assalomu alaykum. Yurtimizda va xorijda ro'y berayotgan muhim yangiliklar bilan sizlarni tanishtirishda davom etamiz. Demak, bugun dasturimizda hokim o'rinbosarini yoqib yuborgan tadbirkorning o'g'liga kuch ishlatgan ichki ishlar boshqarmasi xodimlari jazolanadi. Andijondagi avtosalonda yong'in sodir bo'ldi. Samarqandlik ayol 3 egizagiga prezident oilasidagilar ismini berdi, ammo nogiron havaskor rassom Shavkat Mirziyoyevning portretini chizdi. O'zbekistonda Qurbon hayiti 11 avgust kuni nishonlanadi. Qurbonlikka qanday hayvonlarni so'yish mumkin? Hokim o'rinbosarini yoqib yuborgan tadbirkorning o'g'liga kuch ishlatgan ichki ishlar boshqarmasi xodimlari jazolanadi. Qashqadaryo viloyati hokimi 4 avgust kuni eski Yakkabog' qo'rg'onida nafaqat xalqdan uzr so'ragan, balki jurnalistlar, blogerlar va viloyatdagi tashkilotlarning matbuot xizmatlar rahbarlarining savollariga ham javob bergan. Xususan, Kasbi tuman hokimligi matbuot xizmati rahbari Faxriddin Bozorov viloyat hokimiga Yakkabog'lik tadbirkor Bahriddin Isomovning farzandi masalasida savol bergan. Yodingizda bo'lsa, Bahriddin Isomov Yakkabog' tumani hokimining sobiq o'rinbosari Mansur To'ymayevning ustiga benzin sepib, uni yoqib yuborgach, Isomov bilan birga uning o'g'li Muhammad Ro'zi Daminov ham militsiya tomonidan olib ketilgan. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Sovsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketuvdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Bor aka, mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodarlar, tojik. Мошвора барои миноксидил мегам инам 3 мо пеш барои ришан дору гирифта будам ва шумо метонед омада ҳамиҷаб гирен интернети sobsavdo.ru. Асоссиз 50 соат давомида ҳибсда сақланган. Уйга қайтганида эса унинг танасида жароҳатлар бўлган. Ички ишлар бошқармаси ходимлари Муҳаммад Розига нисбатан куч ишлатган деган гаплар чиққанди. Daryo muxbirining xabar berishicha, Kasbi tumani hokimligi matbuot kotibi ham viloyat hokimidan tadbirkorning o'g'li Muhammad Ro'zi Daminovga kuch ishlatgan ichki ishlar boshqarmasi xodimlariga nisbatan chora ko'rilgan, ko'rilmagani haqida so'ragan. Viloyat hokimi bu savolga javob berar ekan, aybdorlarga albatta jazo berilishini ta'kidladi, deya xabar bermoqda Daryo muxbiri. Andijondagi avtosalonda yong'in sodir bo'ldi. Andijon shahrining aylanma ko'chasida joylashgan Andijon Avtotex MCG avtosalonida yong'in sodir bo'ldi. Bu haqda Daryo muxbiri xabar bermoqda. Viloyat yong'in xavfsizligi boshqarmasi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, hodisa 3 avgust kuni soat 22:10 da ro'y bergan bo'lib, navbatchilik qismiga 22:15 da xabar kelib tushgan. Oradan 7 daqiqa o'tib, yong'inni o'chirish bo'linmalari voqea joyiga yetib borgan. Ma'lum bo'lishicha, avtosalon ma'muriy binosi 2-chi qavatining taxminan 70 kvadrat metr maydondagi ichki yog'och qoplamasi, shift qismi va xona jihozlari yongan. Yong'in soat 22:27 da qurshab olingan va 28 daqiqada o'chirilgan. Bo'linmalar tomonidan 200 kvadrat metr maydon ofatdan saqlab qolingan. Yong'inni bartaraf etishda 5 ekipaj va favqulodda vaziyatlar boshqarmasi qutqaruv otryadi ishtirok etgan. Hodisa oqibatida qurbonlar va jarohatlanganlar yo'qligi aytilmoqda. Yong'inning kelib chiqish sabablari va ko'rilgan zarar miqdori aniqlanmoqda. Samarqandlik ayol 3 egizagiga prezident oilasidagilar ismini berdi, ammo
Samarqand viloyati Urgut tumanida yashovchi Maftuna Qo'zibayeva yaqinda 3 egizakni dunyoga keltirdi. Ularga prezidentimiz hurmati uchun Shavkatbek, Ziroatxon va Saidaxon deya ism berdi. Mahalliy jurnalistlar bo'lsa, Maftuna an'anaviy Cobalt avtomobilini sovg'a sifatida olmaganini aytib bong urishmoqda. Maftunaning o'zi ism qo'yishda avtomobilni nazarda tutmagani, aksincha, prezidentimiz hurmati uchun 3 egizagiga shunday ismlar berganini aytmoqda. Samarqanddagi jurnalistlar bu gapiga javoban Qo'zibayevaga nisbatan adolatsizlik qilganini aytishdan tiyila olishmayapti. Eslatib o'tamiz, bunga qadar egizaklarga prezidentimiz ism sharifini berganlar albatta sovg'a sifatida avtomobil olishgan. Nogiron havaskor rassom Shavkat Mirziyoyevning portretini chizdi. Nogironligi bo'lgan havaskor rassom Shuhrat O'rinboyev prezident Shavkat Mirziyoyevning portretini chizdi. Mustaqilligimiz bayrami arafasida mendan va xalqingiz tomonidan kichik bir esdalik. O'ylaymanki, sizga manzur bo'ladi, deya izoh qoldirgan Shuhrat O'rinboyev ushbu fotosurat ostida. O'zbekistonda Qurbon hayiti 11 avgust kuni nishonlanadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonda Qurbon hayitini nishonlash to'g'risidagi hujjatni imzoladi. Unga muvofiq O'zbekiston musulmonlari idorasining 2019-yilda Qurbon hayitining 1 kuni, 11 avgust, yakshanba kuniga to'g'ri kelish haqida qabul qilingan qarori inobatga olingan. Prezident hududiy hokimlik organlariga nuroniy jamg'armasi, respublika mahalla kengashi va boshqa jamoat tashkilotlari bilan birgalikda Qurbon hayitining joylarda yuqori saviyada xalqimizning milliy va diniy an'analariga mos ravishda o'tishi uchun tegishli tadbirlarni amalga oshirishi bo'yicha topshiriq bergan. Qurbonlikka qanday hayvonlarni so'yish mumkin? Musulmonlar orasida hayit bayrami arafasida jonliq so'yib qurbonlik qilish yaxshi an'anaga aylangan. Qurbonlikka qanday hayvonlarni so'yish mumkinligi haqida turli ma'lumotlar mavjud. Qo'y, echki, qoramol, tuya kabi hayvonlarni erkagi ham, urg'ochisi ham so'yilishi mumkin. Ulardan tuya 5 yoshli, sigir 2 yoshli, qo'y va echki 1 yoshga to'lgan bo'lishi kerak. Biroq 6 oylik qo'y 1 yoshga kirgan qo'yga o'xshagan semiz bo'lsa, joizdir. Bunday hayvonlarni kishi o'zining imkoniyatiga qarab so'yishi mumkin. Lekin bu hayvonlardan boshqa tovuq, o'rdak, kurka kabilarni qurbonlik niyatida so'yish haromga yaqin makruh amaldir. Bir kishi xohlasa bitta qo'y yoki bitta echki va yoki bitta mol yoki bitta tuya so'yishi mumkin. Tuya bilan molni bir kishidan to 7 kishigacha sherik bo'lib so'ysa bo'ladi. Birgalikda qurbonlik qiluvchilar hayvonni birga sotib oladi yoki orasidan bir kishiga hayvonni sotib olish uchun vakolat beradi. Assalomu alaykum, mana bizning aziz fuqarolarimiz, men viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev. Siz aziz insonlar bilan mana shu ochiqchasi gaplashamiz. Ochiq masala bugun kimlar Rishton tumanida bo'layotgan bunyodkorlik, obodonchilik, qurilish, ta'mirlash ishlari hammasi bugun avvalo birinchi navbatda Rishton tumanimizdagi mana shunday bir qurilish, ta'mirlash ishlarida ishtirok etayotgan kattayu kichik, yoshu qari, ayniqsa hoji otalar ham, hoji onalar ham, mana opa singillar ham, yosh-yosh yigitlarimiz ham hamma joylarda o'zlarining xonadonlarida ko'chada bo'layotgan ishlarga yordam berishyapti. Men ochiq aytaman, albatta bu xato bo'ldi. Xatoga yo'l qo'ygan odamlar uchun mana Rishton tumanida kim xato qilgan bo'lsa, men hozir aytib o'taman. Ularga nima bo'lganini ham aytaman. Albatta, birinchi navbatda men o'zim viloyat hokimi lavozimida ishlayotgan inson sifatida bu xatoda aybim bor. Mani juda katta aybim bor. Bu biz qilgan xatoimiz bugun O'zbekiston Respublikamizni, bizning mana shunday jonajon aziz davlatimizni obro'siga, ayniqsa O'zbekiston Respublikasi prezidentini bugungi kunda biz uchun olib borayotgan mana shunday islohotlar, odamlarimiz qanday bo'lsa ham odamlarimizni rozi qilishimiz kerak. Xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqimizga xizmat qilish kerak degan mana shu ezgu g'oyaga hech qanday obro'ylariga putur yetkazmaslik kerak. Buni to'g'ri tushuninglar. Sizlar to'g'ri tushuninglar. Ijtimoiy tarmoqlarda yozayotgan bizning fuqarolarimiz, ijtimoiy tarmoqda ishtirok etayotgan mana shu xodimlar, bu yerda Rishton tumanida mana shu markaziy dehqon bozorini qurilishi bilan bog'liq yo'l qo'yilgan xato kamchiliklarda O'zbekiston Respublikasi prezidentini,
O'zbekiston Respublikasining obro'sini hech qanday aloqasi yo'q. Bu yerda xato kamchilikka yo'l qo'ygan rahbarlar bu viloyat hokimidan boshlab tumanli rahbarlar. Shuni ajratib olaylik. Bizda ham hech mana shu narsa, mana shu narsa O'zbekiston Respublikasini obro'siga bugungi kunda jonajon mamlakatimizni obro'siga putur yetkazmaslik kerak. Sizlardan qattiq iltimos. Mana bizni hozir ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'rishyapti. Hammadan uzr so'rab kechirim so'rayman. Shaxsan viloyat hokimisiman. Mana shuning uchun kim xatoga yo'l qo'ygan bo'lsa, qancha rahbarlar bo'lgan bo'lsa, bu yerda mahalliy hokimiyat vakillari, yer kadastr idorasi vakillari, davlat soliq idorasi vakillari va boshqa bir qator idoralar, jamoatchilik tashkilotlari vakillari, hammalari qanaqa xatoga yo'l qo'yib, sizlar bilan qanaqa qo'pol muomalada bo'lgan bo'lsa, birinchi navbatda viloyat hokimi sifatida men uzr so'rayman.